20 dollarga halol gazdan, ya'ni ko'cha ovqatlaridan bo'lgan halol fooddan narsa yeb ko'ramiz 20 dollarga. Ko'ringlar qanaqa bo'ladi. Videoni davomida sizlarga boshqa food trucklar, ya'ni ovqat sotadigan, ko'cha ovqatlarini sotadigan treylerlarni obzor qilib beraman, ko'rsatib beraman. Mana ichimligini olasizlar. Ichimligi uchun addendar bergan. 20 dollarga hozir regular olamiz. Qanaqa bo'ladi, ko'ramiz. Ishlashiga e'tibor beramiz. Bolalarni ko'chada sovuqda bo'lsa ham turishadi. Har doim izlanadigan ko'rasizlar. Joylashgan joyi lekin yondiraman degan joyda bor. Regular please. Chicken and lamb. Yeah, no problem. Mana o'rtoqlar 9 dollar qaytib berdi. From Middle East. Yes, Egypt. From Egypt. Bular Egiptdan ekan bu bolalar. Qo'yibdi mana ko'rasizlar. Can you cover it? I take to go. Bu odam ishga ketyaptimi, ish tugatib ketyaptimi? Hop, food trucklarni, mana bunaqa ovqat sotadigan treylerlarni har xili bo'ladi. Hot dog sotadi, bodro sotadi, yoki mevalardan smuzi qilib sotadi, yoki mana meksikanskiy morojniy, halol guys, har xil ovqatlarni sotishadi. Bemalol tanlab ovqat yeyaveriladi, lekin men sizlarga bu shaharda sotilayotgan xoddoklarni umuman tavsiya qilmayman, normal narsa emas. Bu videoni tanishlarga jo'natib, like bosib, kommentlarni yozamiz. Rahmat.